Bu dunyo to'la to'kis dunyo emas. Hayot mahrumliklardan iborat. Hammada ham ota-ona mukammal emas, hammada ham boylik mukammal emas, hammada ham farzand mukammal emas. Masalan, tanimagan odamingiz bilan ko'rishganda bolalar yaxshimi deb so'rashni o'ylab ko'rish kerak. Agar u farzandda sinovda bo'lsa-chi, bir muddat uni jarohatlab qo'yasiz. Misol keltiraman. Buni eshitgan hamma. Lekin mayli, men takrorlayman. Maktab o'qituvchisi o'quvchilarga e'tiroz bildiryapti. Bir o'quvchini turg'izayapti-da, sani onang kiyimlaringga qaramayapti. Sani onang sani dars qildirmayapti. Senga e'tiborsiz onang. Bola qaytib o'tirayapti, dars tugayapti. Bola qabristonga boryapti-da, yig'layapti. Onajon, o'qituvchimiz sizni e'tiborsizlikda aybladilar. Turing. Meni kiyimlarimga qarang, turing. Mana darslarimni qildiring deyapti. Bu yerda nima qissadan hissa? Bir kishiga bir e'tiroz bildirayotganda ma'lumotga ega bo'lish kerak-da odam. Yoki universitet professori ayollar soatini toqib kelyapti darsga. Darsdan keyin talabalar guruh bo'lib kulayapti. Bu kishi ayollar soatini toqib kelyapti, malomat qilyapti, kulayapti. Lekin keyinchalik aniq bo'layaptiki, u vafot etgan qizini soatini toqib kelyapti. Shu bilan qizini eslayapti. O'ziga jini bir olgan. Ular uyalib qolyapti. Yoki yana bitta misol keltiraman. Poyezdda ketyaptilar, bir ota bola 25 ga kirgan. Bola vagonning oynasidan qarab, "Dada qarang, bulutlar biz bilan birga ketyapti. Dada qarang, tog'lar biz bilan birga yurayapti." Ana shunaqa gaplar, har xil so'zlar vagondagi qo'shni o'tirgan odam aytayapti. Do'stim, o'g'lingizni psixiatrga ko'rsatishingiz kerak. Buni aqli bilan bog'liq muammo bor deyapti. Bilmaydi voqeani, haqiqatni. Ota aytayaptiki, do'stim, bu kishi 25 yildan buyon ko'zlari ko'rmasa edi, hozir muolajadan chiqib kelyapmiz, bu ko'rib boshladi. Shunga bu hayajonni yashira olmayapti. Shuning uchun nima demoqchiman? 7 o'lchab bir kesmasdan bir fikrni aytmaslik kerak. Bizlar o'zimizni kiyim olish ko'rinishimizni bir eslang, do'konga borib kiyim olamiz o'zimizga. Birinchidan, bu bizga loyiqmi, loyiq emasmi? Ko'p kiyimlarni olib ko'ramiz. O'zimizga loyiqini izlaymiz. Rangiga qaraymiz. Mavsumiylikka qaraymiz, narxiga qaraymiz. Biz atir tanlaymiz, kiyim tanlaymiz. Biz ovqat tanlaymiz. Nimaga gapirayotganda so'z tanlamaymiz? Nimaga bir kishi bilan muloqot qilayotganda so'z tanlamaymiz? Nimaga oilamizda hatto gapirayotganda so'z tanlamaymiz? Nimaga yoshimizga yarasha so'zlayin demaymiz? Nimaga bu so'zim bilan jarohatlab qo'ymaymanmi demaymiz?